Kraskalari toza, американка hamda Optra. Nima aybi bor? Ходовой lari yangi qilingan. Ha? Лобовой da трещина bor. Holati ideal holatiga sotiladi. Bo'ldi. 9,5 ming dollar, kelinglar. Xo'p, do'stlar, 2021-yil ishlab chiqarilgan Gentramiz avtomat коробка da, lyuklari ishlab turibdi. Oldi лобовой da bitta трещина si bor. Qolgan holatlari, salon holatlarini bir baho berib qo'yamiz. Salon holatlari ham идеальный. 147 ming yurgan, kraskalari top toza bo'lgan, yumshoq balonlari bor. Американка hamda Optra, faralar qo'yib qo'yilgan, поколение gazlariga o'rnatib qo'yilgan. Kraskalari toza, kraskalari toza, 2021-yil ishlab chiqarilgan avtomat Gentramiz bizda kopeyka narxda, doimgidek narx qiziq, bor yo'g'i 10 900 dollarga berib yuboriladi. Bosinglar, do'stlar.